İslamdaki 3 asas ve onun şerhi 3. kısım. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüvendi diktanlağa Şeyhül İslam Muhammed İbni Abdülvehhab Rahimullah'ın İslamdaki 3 asas risalesiga hürmetke sazavar Şeyh Abdurrahman İbni Nasir Berrak Rahimullah'ın bergen şerhisidin 3. kısmını okuyumuz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Şeyh Rahimullah'ın Allah buyurgan nesinin en kattisi tevhiddir degan sözü, vacibatlarning en kattisi Allah subhanahu ve Taala'nı ibadette bir deb bilishdir. Bu La ilahe illallah'ның ma'nisidir. U yani tevhid bendening ustiga vacib bo'lgan ishlarning avvalidir. Günahlarning eng cho'ngi cho'ng shirkdir. U qolgan gunohlardan 3 narsa orqali ayrilib turdi. Birinchi, shubhisizki cho'ng shirk mag'firat qilinmaydi. Allah subhanahu ve Taala Sura Nisa 48. oyatida shundoq degan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. Tercümesi: Allah hakikaten Allah'a şirik keltirish günahini mağfiret qilmaydi. Xalqan odamning uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Ikkinchi, shubhisizki cho'ng shirik yaxshi amallarning hammasini bekor qilib yetadi. Kimiki Allah subhanahu ve Taala'dan g'ayriga ibodat qilsa, uning boshqa yaxshi amallari bekor bo'lib ketadi. Uchinchi, shubhisizki kim cho'ng shirik ustida o'lsa, do'zaxda mangu qoladi. Allah subhanahu ve Taala Sura Bayina 6. oyatida shundoq degan: إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Tercümesi: Ehli kitapdan ve müşriklardan kafir bo'lganlar hakikaten do'zaxga kirdi. Do'zaxda mangu qoladi. Ana shular mahluqotlarning yaminidir. Şeyh Rahimullah shundoq deydi: U yani tevhid Allah subhanahu ve Taala'ni ibadette bir deb bilishdir. Allah cheklagan narsaning eng cho'ngi shirkdir. U Allohga qo'shib Allohdan boshqaga ibodat qilishdir. İbn Mas'ud radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Allah'ın dergahida en çoğun günah qaysi deb so'raganda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni yaratgan Allah'a şerik keltirishingdir degan. Sahih Buxoriy 4477 numaralı, Muslim 85. numaralı hadis. Bunun delili Allah subhanahu ve Taala'nın Sura Nisa 36. ayetideki bunu sözüdür. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Tercümesi: Allah'a ibadet kılınlar. Onunla hiç nersini şirik keltirmenglar. Allah subhanahu ve Taala özüge ibadet kılışkı buyurup,
şirik keltirishni chekladi. Har qanday musulmonning tavhidni ro'yobga chiqarishga tirishib, cho'ng shirikdan saqlanishi vojibdir. Sheyx rahimahulloh mundaq deydi. İnsanның tonishi vojib bo'lgan 3 asos nima deyilsa, bendening o'zining Rabbini, dinini, Payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamni tonishidir degin. Bu asoslar mazkur risolaning ismidagi 3 asos shudur. U shar'iy ilmning yoki to'g'ri tonishning asosidir. Birinchi asos bendening Rabbini tonishidir. Allah barliq narsalarni yaratquchidir. O'zining bandalariga barliq ne'matlar bilan marhamat qilguchidir. İbadetga loyiq bo'lguchi zotdir. İkinci asos Allah ve Allah'ın elçisi evetken İslam dinini ve u öz içige algan akide hükümlerini tonuştur. Üçüncü asas Peygamberini tonuştur. Şübihisiz ki u Allah Subhanahu ve Teala'nın dergahidin barlık insanlığa evetilgen hidayet ve hak dinini ekelgen peygamberdir. Bu insanlar kabrisida so'riladigan masalalarga munosabatlik 3 asos bo'lib, bu savollar qabrdagi sinoq, ya'ni fitnadir. Bara ibn Azib radiyallohu anhudan rivoyat qilingan mu'min va kofirning jinining elinishi to'g'risidagi uzun hadisda qayd qilinganidek, mu'min qabrisiga qo'yilganda 2 farishta kelib u kishini o'ltirg'izib, Rabbing kim deb so'raydi. U Rabbim Allah deydi. Farishtalar dining nima deydi. U dinim İslam deydi. Andın farishtalar sizlarga avatilgan bu kishi haqida nima deysan deb so'raydi. U Allah'ın elçisidir deydi. Farishtalar sen bunu qandoq bilding deb so'raydi. U Qur'oni Karimni o'qidim, uningga ishondim va uni tasdiqladim deydi. Osmondan bir nido qilg'uchi, ya'ni Allah Subhanahu va Taala xitob qilib, bendem rost aytdi. Uningga jannatdan ko'rib selinglar. Cennetin kiyindiringlar. Qabrisidan jannatga qaraydigan eshik ichinglar deydi. Shuning bilan jannatning havosi va xushpuroqlari uningga keladi. Uning qabrisi ko'z yetgudak yergacha kengaytiriladi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Shaksizki kafir qabrisida qo'yilganda 2 farishta kelib uni o'ltirg'izib, Rabbing kim deb so'raydi. U ha bilmayman deydi. Farishtalar dining nima deb so'raydi. U ha bilmayman deydi. Andın farishtalar sizlarga avatilgan bu kishi haqida nima deysan deb so'raydi. U ha bilmayman deydi. Andın osmondan bir nido qilg'uchi, ya'ni Allah Subhanahu va Taala xitob qilib, u yolg'on so'zladi. Uningga devzaqdan ko'rib selinglar. Devzaqdan kiyimlarni kiydiringlar. Qabrisidan devzaqqa qaraydigan bir eshik ichinglar deydi. Cehennemning alamlik issiqi va seskinishlik issiq shamoli uningga keladi. Hamda uningga qabra taraytilib, qovurg'illari bir-biriga kirishib ketadi.
İmam Ahmed 287'de 4, Abu Davud 4753 numaralı hadisler. Bu üç asasını peygamberini, şu peygamberini evet küçüğünü ve risalet yani peygamberlikni tonuştur deb tabirleşkimi buludu. Allah subhanahu ve teala evet küçüdür. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah subhanahu ve teala'nın elçisidir. İslam dini peygamber ilip kelgen risaladır. Bu yergici boğan mezmunlarda Şeyh Rahimullah bu asaslarını umumi şekilde bayan kıygan. Aldığımızda o mezgur asaslarını sual cevap şeklinde tefsili bayan kılıdı. Sual cevap usulü intayin yaxşı ve paydalılık ügünüş usuludur. Elhamdülillah yukarıda İslam'daki 3 asas ve onun şerhidin 3. kısmını anladınlar. Ahirini keyin qitimliq o'qishimizda davomlashtiramiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.